Assalomu alaykum, ko'zgun kuzatuvchilari. Mana yana qarshingizdamiz. Bu galgi sonimizda shu kunlarda juda ham bir qizg'in muhokama bo'layotgan, jiddiy keskin bahslar bo'layotgan mavzu, ya'ni Jahongir Muhammad O'zbekistonga xoinlik qilganmi? Yoki Qidirnazar Allaqulov Jahongir Muhammad bilan va boshqalar bilan qilgan intervyulari, suhbatlari bu xoinlik sanaladimi? Mana shu mavzuda oliy ma'lumotli, dunyo ko'rgan va hozirda Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputati Rasul Kusherbayev bilan ochiqcha suhbat qildik. Suhbat davomida faqat bu mavzu emas, Shavkat Mirziyoyevning qanaqa xatolari bor yoki bo'lmasa bu xatolari bo'yicha qanaqa fikrlari bor Rasul Kusherbayevning. Qolaversa mana LGBT masalasi bo'yicha qizg'in va keskin muhokamalar bo'lyapti. Mana shu masala bo'yicha ham Kusherbayevni o'zini bir izohlarini so'radik. Albatta bizni kuzatib boring. Ushbu suhbatdan oldin sizlardan bir narsani iltimos qilib so'ramoqchiman va shu paytgacha bu narsani so'ramaganman. Bundan keyin iloji boricha mana shu Ko'zgu kanalini ko'rsangiz, albatta podpisatsiya tugmasini bosib qo'ying, qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Nega bunday deyapman? Mana statistikaga qaraydigan bo'lsak, Ko'zgu kanalini 83% odam podpisatsiya tugmasini bosmasdan turib tomosha qilar ekan. Agar biz mana shu tugmani bosib, a'zo bo'lib, obuna bo'lib kuzatadigan bo'lsak, bir-birimizni qo'llab-quvvatlagan bo'lamiz va biz ham qo'limizdan kelgancha mana shu katta auditoriya, ko'plab insonlar uchun yana ham mas'uliyatni his qilib, sizlarga jiddiy, senzurasiz, yana ham ochiq, oydin bo'lgan holatlar haqida ma'lumot berib boramiz, ko'rsatuvlar tayyorlaymiz. İltimos qilardim, albatta podpisatsiya tugmasini bosib qo'yinglar. Buni kengroq tarqalishiga, xalqimizga yetib borishiga sizlar ham sababchi bo'linglar. Rahmat. Assalomu alaykum, Rasul aka. Rahmat, mana kech bo'lishiga qaramay, ancha bir ham hozir o'qishda o'qiyapsiz, yuridik institutda. Shularga qaramasdan vaqt ajratganingiz uchun. Hozir mana jiddiy bir masala ko'tarildi. Bu haqda o'zingizni munosabatingizni ham qisqacha bildirib o'tdingiz. Mana bu bir jinsliklar nikohi bo'yicha O'zbekistonga ham qanaqadir qaysidir tashkilotlar yoki qaysidir davlatlar tomonidan sizlarda ham shu qonun bo'lishi kerak, shu qonunni qabul qilishlaring kerak degan bir da'vatlar ketayotganga o'xshayapti-da. Ochiq kerak bo'lsa chaqiriqlar bo'lyapti. Bunga nisbatan bir qisqacha fikringizni bildirdingiz. O'zi bu ketish bo'ladigan bo'lsa, mana hozir bitta siz chiqib bunga qarshi fikr bildiryapsiz-da. O'zingizni munosabatingizni bildiryapsiz. Mana shu voqealardan keyin sizga qanaqadir bir e'tirozlar yoki bo'lmasa xayrixohlar deymizmi yoki bahsli bir fikrlar bo'ldimi? Birinchi masala nimaga bu mavzu ko'tarildi o'zi? Ya'ni e'tiroz bo'lgani shuki, bu deputat ayrim shu fikrlarni eshitdim, o'zim o'qidim. Ya'niki nimaga bu mavzu ko'tarildi? Deputat o'ziga ochko ishlamoqchimi? Shuni ko'tarib yo'q joydan degan bir fikrlar bo'ldi. Bu yo'q joydan bo'lgani yo'q, to'g'risi. Men ommaviy axborot vositalarida, chet el ommaviy axborot ijtimoiy tarmoqlarida ham ko'rdikki, bir qator shu xalqaro tashkilotlar deydigan bo'lsa, ushalar bir nufuzilari bor ichida ochiqchasiga shu da'vat bilan, murojaat bilan chiqishni boshlashdi. Buni olib tashlash kerak, jinoyat qonunchiligidan boshqa deb. To'g'risi aynan hozir buni yana ko'tarilib qolganda ham to'g'risi buni avvalo men ko'targanim yo'q. U yoqdan boshlandi. Shuning uchun bunaqa ya'ni men buni mantiqsiz deb o'ylayman va bu mamlakatni genofondiga, kelajagiga juda ham salbiy ta'sir ko'rsatadigan shunaqa masala deb o'ylaganim uchun bu bunaqa fikr paydo bo'lib tug'ilganini o'zidan bunga toqatsiz menda o'zimda qarash bor. Shuning uchun men yo'q, bu kerak bo'lsa bu parlamentga yetib ham kelish kerak emas bunaqa taklif degan ma'noda men o'zim fikrlarimni bildirdim. Chunki buni nima ekanligini biz o'sha ko'rib kuzatib kelyapmiz, shuni amaliyotda joriy qilgan davlatlar va hokazolarda va uni biror ijobiy tomonini ko'rganim yo'q. Ba'zilar buni tabiiy, mana shunaqa inson shunaqa tug'iladi va hokazo deyapti, yo'q. Bu tanlov bilan bog'liq, psixologiya bilan bog'liq deb o'ylayman. Va bu millatni, mamlakatni kelajagiga salbiy ta'sir ko'rsatadigan, aytayapman, bu avlodda jismonan yo'q bo'lish bilan tugaydi-da bunaqa ishlar. Shuning uchun buni hech qabul qilib bo'lmaydi. Fikr paydo bo'lishidanoq bunga keskin o'zimni nimamni bildirdimki, agar
shunchalik darajaga boriladigan bo'lsa ham, oxirgacha shu fikrda turaman. Bunga hech toqat qilib bo'lmaydi. Yani bunu inson huquqlari bilan yo boshqa bilan bog'laymiz degan taqdirda ham men fikrimni aytdim. Men bunaqa inson huquqlarini men tasavvur qila olmayman. Agar inson huquqlarini shu bilan bog'lab qo'yamiz deydiladigan bo'lsa, yo'q. Yo gender tengligi deydigan bo'lsa ham, yo'q, men qo'shila olmayman. Bizni o'zimizni yashash tarzimiz bor, o'zimiz tushunchalarimiz bor. I bugun bir hurmatli bir inson bir ham olam shunaqa bir fikrda aytdiki, eshitib tinglab o'tirdim. Bir vaqtlar o'sha Yaponiya ham AQShga taslim bo'lganida, o'sha 2-chi jahon urushidan keyin bilamiz, AQSh bombardimon qilgan, o'shanda taslim bo'lganida. Keyinchalik qisqa muddatda Yaponiyada deyarli hamma qonunlar AQShning qonunlariga moslashtirib chiqilgan. Deyarli tarjima qilgan desa ham bo'ladi, shunaqa bo'lgan. Va endi Yaponlarning odati bo'yicha o'sha oiladagi o'sha katta farzand ota-onani boqadigan bo'lishgan, qariganida qaragan, boshqargan, boqishgan. Endi bizning odatimizda bilamiz, kenja bola ko'proq misol boqib qaraydi. Endi shu Yaponlarda doim shu an'ana bilan yashab kelgan ular. Qancha yillar, qancha asrlar davomida. Mana shu qonunchilikni moslashtirib chiqqandan keyin kuzatsangiz, qisqa muddatdan keyin, bir necha yildan keyin Yaponiyada qariyalar uylari paydo bo'lishni boshlagan ekan. Tushunyapsizmi, bu nimaga olib kelyapti? Ya'ni mana erkinlik huquq boshqa deyilyapti, lekin necha yillar o'zlari, necha asrlardan beri yashab kelgan an'ana boshqalarini ular ham qandaydir yo'qotgan. Va men buni bizda bo'lishi hech qachon xohlamagan bo'lardim. Mana bizda ham misol kenja farzandga odatda qoladi, lekin qonunni qarasangiz, hamma farzandlar ota-onadan qoladigan o'sha ulush, merosga, ko'chmas mulkka teng ulushni ega deb qonunlarimizda to'g'ri belgilagandimiz. Lekin bizni baribir hayot tarzimiz, yashashimizda o'zimiz bilamiz-ku qanday. Ko'pchilik shu kenja farzandni shunday odat sifatida qabul qilganki qoladi va u ota-onani qaraydi, to o'sha vafot etgungacha yuvib tarab, vaqat va hokazo. Ya'ni bu yozilmagan qoidalar bizlardagi. Endi shunga o'xshash narsada to'g'risini aytsam, men shundan uchun aytmoqchimanki, hamma o'sha qoida standartlarni ham joriy qilib bo'lavermaydi. Bu har bir xalqda, o'sha yerda yashayotgan millatda o'ziga yarasha turmush tarzi bor. U o'z-o'zidan paydo bo'lib qolmagan, uni bir hikmati bor qanaqadir. Shuning uchun mana shu turmush tarziga insonni o'zi e'tiqod sifatida bilgan, shu qadrlab kelgan ota-bobosidan kerak bo'lsa, yashab kelayotgan bir an'analarni baribir hurmat qilish kerak, saqlash kerak va unga xalaqit beradigan nimaki bo'lsa, menimcha unga turish kerak o'zining vaqtida qarshi. Agar qo'llaydigan tomoni bo'lsa, marhamat qo'llash kerak, lekin men bu yerda hech qanaqa qo'llab-quvvatlaydigan narsani ko'rmayapman. Shuning uchun qarshi bo'ldim. Oxirigacha shu fikrimni deb turaman, o'zgarmaydi fikrim. Ayrim fikrlar bildirilyapti-da, mana Yevropa bilasiz, agar o'zidagi qonunlarni yoki Amerika o'zidagi shu mavjud qonunlarni, qoidalarni boshqa davlatlar ham qabul qilsa, ularga nisbatan moliyaviy ko'maklar beriladi yoki kreditlar, qarzlar, pullar beriladi. Ayrimlar fikr bildiryaptiki, shu Yevropa yoki boshqa bir mamlakatlar agar bizdan yetarlicha pul qarz olmoqchi bo'lsang, mana bu qonunlarimizni ham qabul qilishing kerak degan bir yerda qanaqadir maqsadlar ham bor degan gap so'zlar bo'lyapti. Mana shunaqa gap so'zlarga qanaqa fikr bildirasiz? Ya, u bo'lishi mumkin. Yo, bo'lishi mumkin shunaqa talab. Bu ochiqcha aytmasa ham, bu yashirin shunaqa maqsad bo'lishi mumkin. Buni ko'rganmiz boshqa mamlakatlar misolida, men uni inkor qila olmayman. Lekin shuni unutmaslik kerak, har bitta mamlakat o'zining xalqi bor. Buni xalq qabul qilishi kerak. Xalqqa qarshi yoki uni ko'zini shamg'alat qilib bunaqa ishlar qilinmaydi. Biz ayni paytda ko'ryapmiz, misol o'zimizda ham odamlar norozi bo'ladigan qanaqadir bir tartiblar bordir. Misol mayda-mayishiy masalalar bilan bog'liq, nega xalq fikri inobatga olinmay boshqa degan qanaqadir e'tirozlar bordir. Biz buni bilamiz. Lekin gap bu yerda mayishiy masala haqida ketayotgani yo'q, to'g'risida. Bular kichkina narsa emas. Shuning uchun o'sha xalqning fikrini, xalq xohishini bilib olish kerak, hisobga olish kerak. Kim bo'lishidan qat'iy nazar, hamma narsani ham pulga sotib olib bo'lmaydi bu dunyoda. Shuni unutish kerak emas. Men o'ylaymanki, misol uchun bizda ham jamiyatimizda aksariyat aholi mana pul beraman desa, o'zligidan kechib, mana deb ketadigan odamlar emas. Kechirib qo'yasiz, bu qancha asrlar davomida shakllangan, yashab kelgan o'zini yo'li bor odamlar. O'zini dunyosi bor va uni hech narsaga, menimcha, almashmaydi hech kim.
bizde yutuğumuzdan bozu şu aslında özge hasligimiz. Bu nima deydi? Bunu ma'naviyat, boshqa va hokazo deb bog'lash kerak emas, to'g'risi. Ba'zilar salbiy masalaga bo'yoq berib yuboradi, yo'q. Bu shaxsan men ham o'zim ham nima deydi? Shu men ota-bobolarim qanaqa qadriyatlar bilan yashagan va bizlarga nimalarni meros qilib o'tkazgan, xuddi shu o'zlikni unutmasdan shu men ham avlodlarim o'zligini saqlab qolib yashashini xohlayman, to'g'risi. Men bunaqa turmush bilan yashab ertaga to'g'risi yani çetellerde bazen bo'ladi-yu, har xil paradlar, mashinaqa gey paradlarda bazen bolalarni olib yurishadi. Boshqa men tushunmayman bu nima degani bu to'g'risi. Va o'ylaymanki, bizlarda ish qanaqa bo'lmasa kerak. Toki biz nima ekanmiz, kuchimiz bor ekan. Men shaxsan qarshiman. Nima bo'lishidan qat'iy nazar, to'g'risi oxirigacha bu masalada bu bahslashadigan joyi ham yo'q deb o'ylayman. Buni nuqtasi javobi aniq. Endi Rasul aka o'zi bu narsa tabiatan ham g'alatida. Ayol bilan ayol bilan erkak bilan erkakni o'zi tabiatda ham mavjud emas narsada. Nikohi yoki bo'lsa ularni ko'payishi. Hattoki tabiatga ham qarshi chiqmasligimiz kerak qaysidir ma'noda. Nimani? Baribir men ishonaman, ilohiyat bor, men ishonaman, Alloh bor. Inshaalloh, albatta. Men ishonaman, Alloh irodasi bilan kimdir erkak, kimdir ayol qilib yaratiladi. To'g'risi. Agar kimdir nima deydi, ayol bo'lib yaratilish kerak yo erkak bo'lib yaratilish kerak, tabiatan o'shunday yaratilar dunyoga kelardi. Endi ba'zi holatlarda bo'lishi mumkin, bir boshqacha bir bo'lib tug'iladi odamlar, ikkita tomonga ham bir moyil. Germafrodit deydi. Ha, moyil deydi-ku. U tabiat kasalligi bo'ladigan bo'lsa nima deydi? Marhamat, uni davolashga harakat qilinglar boshqa, lekin nima deydi? Buni ommaviy qonunlashtirish va hokazo degan narsani hech qachon qabul qila olmayman, to'g'risi. Bilmadim, men tushunmayman buni. To'g'risi. Qani yarim marta ko'rishib turibmiz. O'sha kuni bir sal shoshildik, uchinchi savolim ham qolib ketgan edi. Mana hozir kuzatayotgan bo'lsangiz kerak, ko'zguda yoki boshqa tarmoqlarda ham, ijtimoiy tarmoqlarda, axborot xizmatlarida mana yangi partiya tuzilmoqchi bo'lyapti, harakatlar ketyapti, bir qancha ular to'sqinlikka uchrayapti yoki har xil holatlar bo'lyapti. Mana shu masalalar bo'yicha qanaqa bir munosabat bildirasiz, qanaqa bir fikr bildirasiz? Mana siz deputatsiz, o'zingiz ham hayotni ko'ryapsiz, qonunchilikni, jamiyatni, hukumatni, siyosatni. Rahmat savol uchun. Endi yangi partiyalar tuzishga harakat qilish, bunday shunaqa jarayonlar olib borish bu qonunchiligimizda belgilangan, mumkin hammaga. Men buni shu olib borayotgan harakatlarni misol qo'llab-quvvatlayman. Ya'niki, partiya tuzishga huquqi bor, qonunda belgilangan tartib bor. Marhamat, o'sha tartib bo'yicha harakat qilsin, tuzaversin. Unga nima deydi, hech qanaqa misol menda e'tirozi yo'q. Men ka fuqaro sifatida ham ki, mana qonunlar shu yo'nalishda qabul qilingan qonunlar nuqtai nazaridan qo'llab-quvvatlayman. Omadini bersin, harakat qilsin. Amaldagi partiyani vakili sifatida aytishim mumkinki, u partiyani nima deydi, g'oyalarni qo'llab-quvvatlamayman. Sababi o'zingiz mavjud partiyaning a'zosisiz. Men mavjud partiyaning a'zosiman va u yerda u partiya boshdan o'sha o'zini o'sha muxolif sifatida e'lon qilishligini kelgusida shu shu amaldagi partiyalarga nisbatan muxolif kuch sifatida harakat qilishini e'lon qilishyapti ular. Shu boisdan men majburman uni qo'llab-quvvatlay olmaslikka. Chunki men o'zim amaldagi partiyaning a'zosiman. Shu boisdan, javobim shu. Qonuniy tashkil qilish yo'lida marhamat, qonunlar bor, harakatini qilaversin, lekin uni g'oyalarini, strategiyasini qo'llab-quvvatlamayman, sababi men o'zim amaldagi partiyani vakiliman. Mana masalan, hozir qanaqadir bir noqonuniy harakat qildi deb hisoblaysizmi? Kuzatayotgan bo'lsangiz biron bir harakatini yoki biron bir endi atrofda kuzatuvchi sifatida biz har xil fikr bildirishimiz mumkin. Qanaqadir to'siqlar bo'layotganligini eshityapmiz. Yoki xalaq berishga bo'lgan harakatlar va hokazo. Ну, lekin u bizni fikrimiz xolos. Baribir huquqiy bahoni o'zi organ qo'yib berish kerak. Sababi bu siyosiy jarayon bilan bog'liq bo'lgan har qanday harakat nima deydi, o'zini konkret bir huquqiy bahosini, yechimini topish kerak. Hozir yana aytayapman, meni amaldagi siyosiy partiyaning bir vakili sifatida bu to'g'ri bo'lgan, bu noto'g'ri bo'lgan degan hali yuridik fakt tasdiqlamagan narsani aytib qo'yishim ommada, odamlarda u yoki bu fikrda paydo bo'lishi sabab bo'lishi mumkin. Men to'g'risi shuning uchun
aynan bu jarayonda ularga ham boshqalarga ham xalaqit berib qo'yishim kerak emas. Amaldagi biror partiyaning vakili bo'lmaganimdaki balki aytaverishim mumkin edi. Shuning uchun yana aytayapman, omadini bersin, qonuniy yo'lda harakatini qilsin. Agar yo'q, noto'g'ri harakatlar bo'lyapti deb hisoblaydigan bo'lsa, sud degan hokimiyatimiz bor. O'tga chiqish mumkin. G'oyaviy, strategiya nuqtai nazaridan men to'g'risi qo'llab-quvvatlolmayman. Çünkü onlar baştan özlerine o muhalif sıfatıda hareket kılışını, amaldaki partiyelere nisbetle ilan kılışken ben mecburum onu kollab katılmasın ki. Lekin, mesela Hıdır Nazır Allah Kuluf, onu taraftarlar yani bir neçen madde fikir bildirdi. Hatta ki bana halk manfaatları degen partiyen şakilerin çıkışken hareketler böyle yaptı. Onlar bana şundaki fikirde bu masliğini soru yaptı halkın. Yani biz hali muhalif iyiyemez miyiz? Biz partiye bulup şakilerin bulganımızdan keyin eğer o'zimiz nomzodimiz YouTube chiqmasa undan keyin muxolif bo'lishimiz mumkin deyapti. Shunda endi men bir chiqishida o'zim eshitganimki, shu ko'rganim, shu amaldagi partiyalarni olib borayotgan faoliyatidan qoniqmasligi. Men ham qoniqmayman, ochiq aytaman. To'g'ri. Uni g'oyalaridan boshqa o'zlarini taklifi borligi, o'zining alohida strategiyasi borligi va tanlov yo'li ularga nisbatan muxolif yo'l ekanligini aytayapti. Shuning uchun men partiya vakili bo'lmaganimda balki boshqacha fikrda bo'lishim mumkin edi. Lekin hozir amalda partiya vakiliman, men majburman shu pozitsiyada turishga. Tushunyapsizmi? Chunki men shu partiyaning vakiliman. Uni ustavida belgilangan vazifalari bor, partiyaning o'zini g'oyalariga, harakatlariga, dasturdagi maqsadlariga bo'lgan nima deydi, qanaqa sadoqat deydimi, boshqa. Shu nuqtai nazardan majburman shu pozitsiyada turishga. Buni hozir yana bir qiziqarli savol sizga. Hozir ikkita taraf paydo bo'ldi-da. Mana shu partiyani harakatlari, tashabbuskorlari, ularni faoliyati bilan bog'liq. Ya'ni ayrim blogerlar, ayrim anaqalar aytayaptiki, mana Hidir Nazar Allaqulov Jahongir Muhammad bilan intervyu qilib, bo'layotgan holatlar bo'yicha o'zining fikrlarini bildirdi, muloqot qildi masofadan turib. Yoki masalan Namozdor Momo bilan intervyu qildi. Umuman BBC bilan ham qilyapti, Amerika ovozi bilan ham qilyapti. Lekin ayrim blogerlar shu Jahongir Muhammad bilan Namozdor Momo bilan qilgan intervyularini vatanga xoinlik sifatida baholayapti. Misol uchun siz ham jurnalist bo'lib ishlagansiz, ham nima deydi bir realistsiz, ham bir O'zbekistonning bir inson odami hisoblanasiz. Bu narsaga nisbatan qanday munosabat bildirasiz? Haqiqatan buni xoinlik deb baholasa bo'ladimi? Endi bu hammaning fikri, tushunyapsizmi? Bu ularning fikri. Albatta sizning fikringizni ham so'rayapman-da, masalan, siz xoin deya olasizmi? Yo'q, men unaqa deya olmayman. Kim bilandir muloqot qilish, suhbat olib borish unga kirmaydi. Uni o'sha xoinlik, boshqani qonunda belgilangan tartibi bor, talablari bor, marhamat qilib sud orqali isbotlanishi kerak. Endi har xil fuqarolar yuzasidan, har xil harakat yuzasidan hammada har xil fikr bo'lishi mumkin. Shuning uchun buni men fikr sifatida ko'raman, lekin men o'zim bunaqa xoinlik boshqa degan fikrga qo'shilmayman. Marhamat sud orqali isbotlansa, u boshqa gap. Lekin kim bilandir muloqot qilishi, gaplashishini bunaqa deb men hisoblamayman. Qonunda bunaqa. Qonunda nimalar xoinlikka kirishi, nimalar o'sha davlatga nisbatan nima deydi, o'sha davlat xoini sifatida bir e'tirof qilinadigan harakatlarga kirish hammasi o'zining belgilangan chegaralari bor. Masalan, men aynan palonchi fuqaro bilan muloqot qilish, intervyu qilish mana shu xoinlikka kiradi degan talab ko'rmaganman. Lekin agar shunda shunaqa xususiyatlar bor, bar bu kiradi deyiladigan bo'lsa ham, biz aybsizlik prezumpsiyasi degan qoidaga amal qilishimiz shart. Va qonunlarda, konstitutsiyada yozib qo'yilgan, toki kimnidir harakati sud orqali aybi to'liq isbotini topmaguncha u aybsiz. Biz hozir kimnidir u yoki bu darajada aybdor deb topib hisoblay olmaymiz. Lekin shu bilan birga hammani o'zini fikr bildirish huquqi bor. Kimdir shunday deb hisoblayotgan bo'lsa, uni fikri. Lekin men yana aytayapman, unday hisoblamayman. Mana shu masalada yana bitta savol kelib chiqadi. O'sha mana shunday tortishuvlar bo'lganda Jahongir Muhammadni ham, Namozdor Mo'minni ham, umuman shu vatandan xabaringiz bor, Karim davrida ko'plar ahvoli bir jiddiy tang holatda bo'lib chiqib ketgan. Bir o'lim xavfi bilan, bir boshqa bosimlar bilan. Ayrimlar aytayaptiki, shu Jahongir Muhammad yoki boshqalarni vatan xoini deyapti. Siz ham shunday deb bilasizmi? Men yana aytayapman, men unday deb bilmayman. Unday deb hisoblamayman. Kerak bo'lsa, vaqti kelib u bilan siz yo biz boshqa odamlar ham muloqot qilish mumkindir. Aynan kim bilandir muloqot qilish, suhbat qilish va hokazo qilish nimaga bunaqa xoinlik boshqa kiradi degan man qoidani ko'rmaganman. Aytayapmanku, bu hammasi
o'sha tartibi bor. Isbotlanishi kerak. Tushunyapsizmi? Bu xoinlik deyish, qanaqadir og'ir ayblov qo'yish bu oson emas. Uni tartiblari bor. Shuning uchun hozir bo'layotgan holatlar men hammasini kimlardir subyektiv o'zining shaxsiy fikri deb hisoblayman. Va umuman fikr bildirish huquqidan hech kimni mahrum qila olmaydi. Va bugungi kundagi bizning o'sha yutuqlarimizdan biri ham shuki, odamlar u yo'q bu darajada o'zining fikrini aytishyapti. Mana shu hislatlaringiz haqida ham qadrlasa bo'ladigan narsa, nimaga aytayapman? Hattoki mana yaqindan Makarenko ham siz har narsa degan bo'lsa ham bosiqlik bilan bir yaxshigina javob qaytarganingiz bir yana bir nima deydi, sizni qaysi pozitsiyada, qaysi bir amalda yurishingizni isbotladi. Ijtimoiy tarmoqlarda san'at, sobiq san'at a'zosi endi Jahongir Otajonov. Agarda prezident bo'lsam, birinchi bo'lib Karimov haykalini buzdiraman dedi. Bunga qanday munosabat bildirasiz? U kishining fikri to'g'risi, men hech qanday munosabatim yo'q. U kishining fikri, dunyoqarashi kim nima desa endi nima deydi, bilasiz, so'z erkinligi sharoitida har xil shunaqa fikrlar bo'ladi-da, birisi u deydi, birisi bu deydi. Lekin eng muhimi jamiyat o'zi qaysi fikr sog'lom, qaysisi nosog'lom, o'zi ajratib olish kerak. Shuning uchun men nima deyman? Endi u odam shunday deyapti, men bunaqa dema deb og'zini yopaymiz-ku. U kishining fikri so'z erkinligi sharoitidan kelib chiqib gapiryapti. Jiddiyroq savol. Ha, jiddiyroq. Ikki og'iz fikringiz. Aha. Bilamiz, O'zbekistonda ham yer yuzida ham janobi mukammal yo'q. Aya, ideal odam yo'q. Ideal odam yo'q. Shu nuqtai nazardan hech biz ko'rmaymiz partiyalarni biron bir vakili yoki bo'lsa partiyani tashabbuskorlari, partiyani shu a'zolari prezidentni faoliyatini tanqid qilganini ko'rmaymiz. Nega shunday deb o'ylaysiz? Nima, prezident umuman xato qilmasdan haqiqatan harakat qilyaptimi? Har qanday inson xato qilishi mumkin. Uni endi bizning jamiyatda shu narsa qandaydir boshqacha qabul qilinsa kerak-da. Bir ijobiy nuqtai nazardan emas, balki salbiy. Keyin samotsenzura degan narsa menimcha bizlarda hali ham kuchli. Keyin nima deydi? Bar bizlar nima deydi? Prezidentlik respublikamizda nima deydi? Asosan islohotchilarni o'sha boshda turadigan bosh islohotchi sifatida ko'proq o'sha tashabbuskor sifatida biz davlat rahbari prezidentlarni ko'ramiz. Prezident amaldagi davlat rahbarini ham xuddi shunday ko'ramiz. Shuning uchun men bilmadim, balki shu narsa vaqt soati kelib yetib kelinar. Lekin hozir buni men jaz sabablarini shukr bilmayman. Nimaga unaqa? Bizlarda shunaqadir, negadir shunaqa qarash shakllangan. Hozircha bu menimcha umum psixologiya, umum dunyoqarash bilan bog'liq bo'lsa kerak. Undan tashqari o'ziga nisbatan qanaqadir qo'rquv, xavf-xatar ham bo'lishi mumkin. Hammada har xil. Ertaga u desam muammo bo'lib qoladimi boshimga va hokazo degan har xil shunaqa fikrlar ham bo'lishi mumkin. Lekin yana ham aytyapman. Nima deydi? Beayb parvardigor degan gap bekorga emas. Inson zoti bor, u xato qilishi mumkin, kamchilik bo'lishi mumkin. Va uni kamchilik, xato bo'lishi bu tabiiy jarayon sifatida qabul qilish. Ideal odamni o'zi yo'q. Prezidentlar ham xato qilishi mumkin. Boshqa. Lekin uni qayerda qanday xato bo'ldi, nima bu, uni vaqt ko'rsatadi. Vaqt. Hozirgi biz bosqichda nima deydi? Hali ham tezlik, ana islohot o'tish mana shunaqa jarayonlar ketyapti-da. Real qaysi ish qanday bo'ldi degan bir ma'lum bir davrni hisobga olib, uni tahlil qilib, mana shu natijasi nima bo'ldi degan, yo hali vaqt, yo kamlik qilsa kerak, yo yetmayaptimi? Hozir ko'proq qo'llab-quvvatlash, borayotgan islohotlar davom ettirish degan pozitsiya turibdi-da bizda. Shuning uchun bo'lsa kerak. Demoqchi bo'lganim, mana qaysidir partiyadan o'sha prezidentlikka nomzod qo'yilsa, u partiyani nomzodi prezident bo'lsa, demak, qolgan partiya o'sha partiyalar bilan raqobat qilish kerak, yangi saylovda o'zining nomzodini yutib chiqish. Aslida shunday bo'lishi kerak. Aslida shunday, mantiqan ko'rsak. Demak, bizning partiyalarimizda mantiqsizlikni ko'rish mumkin. Ya'ni deyarli hammasi hukumatni qo'llab-quvvatlaydi. Xatosi bilan endi men uni men boshqa partiyalar bilmayman, qanaqa pozitsiyada, nimada uni marhamat, shu boshqa partiyalar o'zining fikrini aytsin. Sababi biz men a'zo bo'lgan partiya bu ko'pchilik ovozda olgan va amaldagi hukumat rahbarini o'zini a'zolari safidan nomzod sifatida bergan partiya. Masalan, bu savolni o'sha partiyalarga berish kerak. Nega unaqa? Bizlar o'zimizni yo'limizda to'g'ri ketyapmiz deb o'ylayman. Mana shaxsan o'zingiz o'sha savol doirasida ochiq qolmasin. Prezidentning qaysidir harakatlarini, o'sha xatoligini ayta olasizmi? Misol uchun
Mana bu yerda mamlaqa bo'lmasligi kerak edi, deylik, mamlaqa bo'lganda to'g'ri bo'lar edi. Yoki bo'lsa mana nechta jismoniy tarbiya fakultetiga o'sha jismoniy baquvvat bo'lgan uchun olimpiada o'rin olgani uchun imtihonsiz kirishlarni misol uchun prezident kiravorsin degan gap bo'ldi. Bobur birinchi oliygohga kirish bo'yicha olimpiadaga kirmagan sport yo'nalish bo'yicha nechta balang bor sani hozir? 10 bor. Majidov. Hammasini o'xshab kirgizasan. Grand prezident sog'. O'zbekiston davlat jismoniy tarbiya institutida kontrakt asosida o'qishga qabul qilindim. Men bundan ortiq ham ko'p bor O'zbekiston chempioni bo'lganman, Osiyo chempioni, 3 marotaba jahon chempioni sovrindori bo'lganman. Bu yutuqlarimni inobatga olmadim. Men o'zim kuchim bilan imtihondan o'tib, kontrakt asosida o'qishga qabul qilindim. Yaxshi, Nabiyev. Byudjetga o'tkazasan. Dissertatsiyasini berib yuboringlar degan gap bo'ldi Sardobadan aytib ketgan. Buni xalq ziyolilar jiddiy qoraladi ham. Bilim bilan kirish kerak bo'lgan insonlar imtiyoz bilan bunaqa kirishi xato deyildi. Bunga qanday munosabat bildirasiz? Aynan, bilasizmi nima? Men davlat rahbarini shu odamlarda to'g'rilikka, farovonlikka, bir yengillikka olib chiqadigan nimaki islohot harakat bo'lsa qo'llab-quvvatlayman. To'g'ri. Lekin bitta narsada kamchilik bo'layotganini aytishim mumkin. Qaysi ma'nodaki ko'p tashabbuslar, islohotlar qabul qilinayotgan shu qarorlar deymizmi, farmon yo qonunlar ijrosi masalasi suskashlik borligini tan olaman to'g'risi. Ya'ni o'sha ba'zi joylarda ko'rinadiki, tashabbus juda ham bir chiroyli bo'ladi. Yaxshi maqsadlar ko'zlanadi. Qarorlar juda yaxshi, lekin uni joyida bajarish masalasi sifatga qarasak, kadrlar salohiyati, ijrochilarga qarasangiz, ba'zan hassalaysiz pir bo'ladi. Endi bunga kim aybdor, nimaga bunaqa, men uni bilmayman to'g'risi. Lekin aniq bilganim shuki, bunga bitta odam aybdor emas. To'g'risi. Yo, endi aynan prezident faoliyati doirasida qilayotgan xatolaringiz. Yo'q, men uni yo'q, men hali uni aytish darajasidagi juda bir odam emasman. Hali uni hali bizlarga bor unaqa. Ham u malaka jihatidan, ham boshqa hayot tajriba jihatidan bizlarga bor. Lekin aytayapman, shu qaror, tashabbuslar joyidagi ijrosi masalasida juda muammolarimiz ko'p. To'g'risi. Shu yerda ijro masalasida xato ketayotganligini joylarda men tan olaman, bor. Buni ko'p aytamiz ham. Rahmat Rasul aka. Sog' bo'ling, yaxshi fikrlar bo'ldi, yaxshi munosabat bo'ldi. Mayli, rahmat.